qur'on tushgan rasululloh allalloh alayhi vasallamga fathni xushxabar berib ya'ni al fath surasi tushgan inna like inshaalloh hali oyatlarda mana o'tamiz shu fath tushgan mana olloh fath deb nomlagan qarang xudaybiya sulhini olloh fath deb nomlagan e qanaqa fath u axir ah, bunday kofirlar ham yoki hozirgi kunda mana qalbida marazi bor munofiqlar ham bunday qarasa e qanaqa fath ha quldek bo'lib rozi bo'lyaptiku hamma shartlariga deydi to'g'rimi yo'q fathligi qalblar fathi edi chunki shaharlar fathi hech narsa emas qalblar fathi oldida sizga bitta misol mana qarang mana davlat jamoatda ko'rdiz boshqa mjoh jamoatlarda ko'rasiz shaharlarni fath qilishadi oradan ki, khaytar khaytar birgen, khalesiz, gen, gen, hijabin, bir ikki yil o'tib qanday fath qilgan bo'lsa shunday qaytarib beradimi qaytarib bergan kunini qarasangiz keyin odamlar ho'villab sakragan qo'shiq aytgan ayollar hijobini yechib otib raqs tushgan ketdi alhamdulillah deb u musulmonman deganlari hamda de, hali kofirlarni qo'ying ko'ryapsizmi yerlar fathi hech narsa emas agar qalblarni fath qila olmasangiz bu narsani biz a, an nas surasini tafsirida ham aytgandik tafsirida ya'ni qalblarni fath qilmaskansiz fath bo'lmaydi hech qachon shuni bilib oling qalblarni fath qilmas ekansiz fath bo'lmaydi ana shu uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam makka fathidan avval ya'ni shaharni fath qilishdan avval xudoybiya sulhi bilan qalblarni fath qilganlar bu narsani Aynan shu fath ekanligini tasdiqlab Alloh taolo fath surasini tushirgan Inna fatahna laka mubina degan biz sizga fathul Mubin deb berdik ochiq fathni tushunyapsizmi Ha chunki yerni qanday olsangiz shunda berasiz agar odamlarning qalbini fath qilsangiz yerlar yo'q bo'lib ketmaydimi odamlar siz bilan turaveradi mana g'ulomni qarang asob qissasida sharhladik g'ulom zi hidoyat darsida qaysi yurtni fath qildi g'ulom bir qaric joyni fath qildimi g'ulom yo'q lekin o'shalarni mo'minlar va din yo'lida xizmat qilgan odamlar deyildi nima uchun chunki g'ulom qalblarni fath qilgan bir qarid joyda yerni fath qilgan yo'q yo'gu lekin shunday qilganki butun xalq u bilan xayrixoh bo'lgan podshoh alamidan keyin mana butun yer podshohniki lekin uni ustidagi odamlar podshohniki emas nima yani kerak u yer ana shu uchun alamidan nah, keyin hammani olib kelib yoqqan shuning uchun ham olloh taolo o'sha g'ulom qissasidagi musulmonlar qatl bo'ldi demadihab dedi ashabul asb qatl bo'ldi fath bo'ldi ashabil ududga qarshiv dedi mana garchi mo'minlar yo'q bo'lib ketgan bo'lsa ha xullas mana shunda fath surasi tushgan rasululloh sallalloh alayhi vasallam umar razizlou anhuga odam jo'natganlarda umarga o'qib berganlar o'qittirib berganlar yoki shunda umar roziyallohu gel. anhu yani, ham ajablanib -Anh ya rasululloh afathnu u fathmi bu degan ya'ni hali ham qarang ishongilari kelmayaptida umar roziyallohu anhuni nimasi buni fath ya rasululloh deganlar endi de sizga bitta savol qiling buni ibn moja sharhida ham aytdik rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar mendan keyin payg'ambar bo'lsa umar bo'lari deganlar va و... haq حق... umar qayerda bo'lsa o'sha yerda deganlar tushunyapsizmi lekin shunday deb guvohlik berilgan zot ham hattoki ba'zi o'rinda haq u kishi tarafda bo'lmasligi mumkinmikan mumkin ekan mana qarang hozir mana shu yerda umar roziyallohu roziyalohu anhuemas edi haq ana shu uchun aytyapmiz biz endi ey odamlar boshimizga ko'taramiz qaysi mazhab boshi bo'lsa ham lekin bu degani ular nima desa haq degani emas a chunki rasululloh haq umar qayerda bo'lsa o'sha yerda degan zot umar roziyallohu anhu ham hattoki ba'zi o'rinlarda haq bo'lmaganlar ha endi rasululloh guvohlik bermagan boshqa odamlarga qanday buni ayta olasiz nima desa shu haq deb ho'p sen haqmisan deydi men haqman deyotganim yo'q boshqa ulamolarga ham qarang deyapman nimaga bitta odamga yopishib olasiz mutasiblik qilib qaysi bo'lsa ham qanaqangi bo'lsa ham mazhab boshiga bitta hech hali guvohlik berilmagan unga guvohlik berilsa ham har doim unga yopishib olinadi degani emas mana dalil umar rozialloh mana bu yerda hozir haq bo'lmayaptilar aafat deganlar rasululloh ha bu fath bu deganlar sahobalarga mana shu narsa yuqorida aytganimizdek shijoat bilan taslimni o'rtasini muvofiqlashtirishlikka katta sinov edi sahobalarga bu sahobalarda shijoat haligi qizil chiziqqa borib qolgan tushunyapsizmi ya'ni gaz oxirigacha bosilgan endi to'xtatib bo'lmayapti ularni mana tushunyapsizmi ana shu uchun bu yerda endi ularga katta imtihon boshlangan sahobalarga ey ozroq ya'ni gaz tashlanglar u juda haligi shijoat ularda kuchayib ketgandi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ahobalarni shuning uchun endi ozroq orqaga qaytaryaptilar mana bu fath deyaptilar garchi tushunishni istamasalar ham lekin sahobalarda baribir rol rasulullohni qo'ldaydi istamasalar ham rasululloh salllohu alayhi vasallamga baribir taslim bo'lishgan lekin oradan bir yil o'tdi ikki yil o'tdi keyin natijasini ko'rishgan mana demak mana aqlingizga sig'masa ham taslim bo'lavering bir kun natijasini ko'rasiz sahobalar ham aqliga sig'dir olmagan nimasi fath buni degan lekin taslim bo'lishgan natijasini ko'rishgan keyin nafsuhu ay nafsu Umar shundan keyin umarni nafsi xotirjam bo'lib qaytib ketdi ha yaxshi unda degan Shu rasululloh fath dedilar Alloh fath dedi Shu fath ekanda deb qaytib ketganlar umar anhu. anhuna keyin haqiqat shu ediki bu umar anhu dan sodir bo'lgan narsa rasululloh bilan gaplashgan gaplari u kishini maqsadlari e'tiroz emas edi mana u tana qilganimiz yo'q bu sahobalarga maqsadlari hikmatini tushunish edi nimaga bunday bo'lyapti ya rasululloh deb o'sha ahdlashuv shartlarida hikmatni tushunishligida nimaga muvofiq bo'ldiz yo rasululloh endi biz aytaylik bir narsa har doim aytyapmiz ham inson dunyoga mo'min odam hikmatga sig'inish uchun kelmaydi allohga sig'inish uchun keladi agar biz hamma narsani hikmatini tushungandan keyin taslim bo'laversak biz ollohga emas hikmatga taslim bo'layotgan bo'lamiz tushunyapsizmi ana shu uchun gohida sizga imtihon keladi bir narsalar hikmatini tushunmaysiz taslim bo'lishingiz kerak bo'ladi taqdir shunday joriy bo'lib qoladi gohida yoki bir ibodatlar keladi hikmatini tushunmaysiz nima kerak ekan bu deysiz lekin taslim bo'lishiniz kerak chunki agar hamma narsani hikmatini bilgandan keyin taslim bo'laversangiz siz ollohga emas hikmatga taslim bo'layotgan bo'lasiz siz abdulloh emas abdul hikma bo'lasiz hikmatni quli bo'lasiz unaqa bo'lmaydi musulmon odam shuning uchun ham doim gohida nima qilish kerak hikmatni tushunmasangiz ham taslim bo'lishingiz kerak bu o'sha aqlga imtihon bo'ladi ya'ni chunki zohirdan mana bu masala musulmonlar haqlariga bir kamtiklik edi va sahobalar bo'lsa xususan umar roziyallohu anhu mushriklarni xorlashni umid qilardilar ularni xorlashga rag'bat qilardilar shuning uchun ham umar roziyallohu anhudan sodir bo'lgan bu ishlarda u kishi uzrli edilar balki ajr olganlar mana qarang demak biz hozir qarang bitta odam agarda behikmatlik qilayotgan bo'lsa ham qarashimiz kerak ekan nimaga behikmatlik qilyapti shaxsiy havosi uchunmi yoki shu dinga g'ayratdanmi mana shu narsa bugun bizda odamlarni ichida yo'qolgan narsa shaxsiy havosi uchun bir masalan podshoh bo'laman debmi odamlarni oldida obro' orttiraman debmi maqtanchoqlik qilib masalan bitta odam o'zini ko'rsatib hammaga shijoatlik qilib o'zini o'rtib yiqit hamma yoqda deyayotgan bo'lsa mana bu odamni ayblang arziydi bu odam chunki bu munofiq riyokor bu hammaga o'zini ko'rsatib qilyapti shu ishni lekin endi insonni siyratidan bilasiz bu qayerdan bilaman desangiz siyratidan bilasiz bitta odam masalan maqsadi maqtanchoqlik bo'lmaydi maqsadi o'zini shijoatli qilib ko'rsatish bo'lmaydi maqsadi shu kofirga nafrat bo'ladi va islomni izzatini xohlaydi yani ana shuning uchun gohida behikmatlik qilib qo'yadi ur tep deydi hammani ana shu paytda buni tushunishingiz kerak ha buni islomga g'ayirligidan shunday qilyaptida endi bechora unga tushuntirasiz bunday qilma deysiz lekin birdaniga u sizga haligi nafratlanadigan odamga aylanib qolmaydi hozir islomga shijoatdan shunaqangi hikmatsizlik qilayotgan yoshlar mana saram mullalarida birdan xavorijga aylanadimi qarasaniz birdan xavorij deydi ularni to'xtagin nima birdan xavorij bo'ladi birdan takfirchi uni qamash halol sotish halol uni islomga himmatdan shu dinga g'ayratdan shunday qilyapti bechora deb bunday tushunib unga tushuntir nimaga birdan xavorij deysan degan narsa yo'q mana shu uchun ham hozir umar roziyallohu anhuni mana shu ishiga uzrini aytilyaptiki u kishi bunda kerak bo'lsa ajr olgan chunki istihod qilganlar shuning uchun ham rasululloh sen kimsan menga kelib e'tiroz bildiradigan demaganlar hech qachon bilganlar nimadan qilyapti umar buni hech havoy nafsi uchun qilayotgani yo'q ya'ni mana umar mushtahid bo'lganlar bu bunda mana ibn hajar shunday degan yani, ekanlar umar bunda mushtahid bo'lganlar bu bitta ajr olganlar kerak bo'lsa mana qarang shu yerda yana bir narsa bor shunaqangi tuz to'pilon qilishligiga umar roziyallohu anhuni rasululloh salllohu alayhi vasallam qo'yib berganlar qarang o'chir ovozingni umuman sen gapirma demaganlar nima uchun chunki ba'zan ana shu umar roziyallohu anhuni tuz to'poloni to'g'ri chiqdimi misol badrda yo rasululloh o'ldirish kerak bu asrlarda deb haligi abu bakr ham rasulullohni fikriga hamroh bo'lib yo o'ldirmaylik Mana fidyasini olaylik qo'yibyuboraylik deb turgan paytlarda umar roziyallohu anhu abu bakrga ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham qarshi fikr aytdilar o'ldirish kerak bularni dedilar badrdagi asrlarda. keyin to'g'ri chiqdimi oyat tushdi-ki, rostdan umar aytgandek o'ldirish kerak edi deildimi? oyat tushdi demak rasululloh slloh alayhi vasallam umarni mana shu yerda e'tiroz bildirishiga qo'yib berganlar chunki to'g'ri bo'lishi ham mumkin tushunyapsizmi umar roziyallohu anhu ham shu yerda qo'rqmay jur'at bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib nimaga bunday qilyapsiz yo ya rasululloh deganlar abubakrga kelib nimaga bunday qilyapsizlar deganlar chunki u kishiniki ham to'g'ri chiqqanda necha marta shu e'tirozlari agar indamay o'tiraversalar gohida u kishini fikri to'g'ri bo'lsa Ummet, şu, umar, de bu yerda butun ummat halokatga qarab ketar edi ana shu uchun ham umar roziyallohu anhu bu yerda mushtahid deyilnyapti bu dalilki rasululloh sallollohu alayhi vasallam yo'q istihod bo'lgan bunga son sanoqsiz misollar bor vahiy zamonida ham ishtihod bo'lgan endi vahidan keyin batari halo odamlar istihod qiladi tushunyapsizmi vahiydan keyin endi bizga vahiy tushmaydi batar halol qilish kerak odamlar ishtihod qilish uchun esa chidashiz kerak bir xato qiladi bir to'g'ri qiladi ana shunaqa siz agarda ha faqatgina shu gapga kirib yurish kerak bo'lgan odamni istasangiz o'zicha umuman o'zida bir fantaziyasi yo'q odamni istasangiz ummat hech qachon bu yaqin arada ko'tarilmaydi shuni bilib oling ummat ko'tarilish uchun hozir shunaqangi odamlar kerakki o'zida fantaziya bor odamlar kerak o'zida shunaqangi mustaqil reja o'zida bir qaror o'zida bir fikr faqatgina shayx aytsa nima desa shu ustoz nima desi shu degan unaqangi muti bilan ummat ko'tarilmaydi hech qachon ko'tarilmagan ham tarixda ko'rinishdan gapga kirmaydigan qaysar o'jar ana shunaqangi odam bo'lib ko'rinsa ham lekin mustaqil o'zida bir reja o'zida bir qaror bor odam bilan shunaqangi odamlar bilan ummat ko'tariladi shuning uchun rasululloh salllohu alayhi vasallam sahobalarni bu xislatga qo'yib berganlar a chunki hamma narsada xop xop hop deyilaversa ertaga rasululloh o'lsalar qanday ummatni boshqaradi bular umuman tajriba qilib ko'rmagan o'zlari ummatni bir boshqarib o'zlari fikr bildirib ko'rmagan sahobalar qanaqa qilib olib keta olardi sahobalar bu ummatni rasululloh o'ldilar endi nima hozirgi so'pilarga o'xshab tushimga rasululloh kirsa edilar deb bir million marta rasulullohni ismini aytib uxlab borib qabrlarni oldida rasulullohdan so'rab yo rasululloh nima deysiz shu masalaga menga bir ilhom bering deb ana shunaqangi ahmoqona ishlarni qilardilar sahobalar ham keyin a shunday bo'lmasin uchun nima qilish kerak desa rasululloh sulloh sallohualayhi vsallam hayotllarida sahobalari mana shunaqangi tarbiyalaganlar tirikliklaridayoq ularda fikr bildirishga qaror qabul qilishga jur'atni berganlar chunki ertaga o'lsalar go'rga kelib yig'lab o'tirmasinlar rasulullohni o'zlarini o'zlari eplab ketsinlar hozir mana qarang hayotda shuni misolini ko'rasiz ba'zi odamlar voy bolam voy bolam qiladida bolasini asraydi avaylaydi hech qachon o'zicha bir bolaga huquq bermaydi bolaga o'zicha bir ish qilishga erkinlik bermaydi ha bolam deydi ko'z oldimda o'tirsin tinchgina deydi keyin qarasangiz ertaga shu ota onaga bir korxol bo'lib qolsa ishi orqaga ketsa yoki olamdan o'tsa haligi bola xor bo'ladi a chunki shu paytgacha otasi nima desa shu otasi bo'lib kelgan o'zi mustaqil bir narsa qilmagan hayotda u dunyoga kelib ertaga otasi o'lsin yoki otasiga bir korxor bo'lib ishi orqaga ketsin xor bo'ladi hech narsani bilmaydi o'zi nima qilish kerakligini a shunday bo'lmaslig uchun aqlli ota ona nima qiladi bolani shunday qo'yadi qani o'zing kuningni o'zing ko'r ko'r deydi epla o'zingni deydi kerak bo'lsa xatar bo'lsa ham xatarlik joyga qo'yib yuboradi gohida o'lmaysan deydi o'zingni o'zing epla deydi ana shunda de qarabsizki u, u bolaga endi ota onasi o'ladimi ota onasi tirikmi hech u hayotda o'zini yo'qotib qo'ymaydi u o'zini o'rnini topib olgan u ummat ham xuddi shunday deyapmiz har doim bittaga moti bo'lib o'tirmaydi qarab ya'ni shuni olloh aytdikku nechta oyatlarda mana uhud jangida olloh sahobalarga shuni malomat qildi afa immat aqutil, ala aqobikum agar rasululloh o'lsalar yo qatl qilinsalar haligi otasi o'lib yetim qolgan bolaga o'xshab endi dovdirab qolasizlarmi orqaga qaytib ketasizlarmi dedi olloh Allah. taolo bu nima degani ochiq mana shu narsaga hozir biz narsaga urg'u berilyaptiki bitta odamga qarab o'tirilavermaydi hattoki payg'ambarimizga ham sahobalar shuning uchun rasululloh tirik turib ishtihod qilaverganlar bu ularga ayb emas hatto xato qilsa ham chunki bu ana shu hislat ularni keyin ummatni boshqaruvchi qilgan agar xato qilasan deb turib uni eshigini yopib tashlaninsa siz bilgan xulofaroia zamoni bo'lmasdi chunki ular rasulullohni tirikligida istihot qilmagan ha endi o'lganlaridan keyin qanday ishtihod qilishadi ya'ni qo'rqishadi rasulullohni tirikligida endi rasululloh agar xato qilsalar ham aytardilar ya'ni sahobalar xato qilsalar ham rasululloh aytardilar ha endi o'lganlaridan keyin aytmaydilar qani men istihod qilaman deb qo'rqib o'tiraverardi sahobalar xullas mana shuning uchun ham aytganlar umar roziyallohu anhu mushtahid dedilar o'sha yerda rasulullohga e'tiroz bildirgan bo'lsalarda savob oldilar mana shuning uchun ham qarang man u o'i aytganlar imom ahmadda keladi men shu ishimdan keyin deganlar qarang istihod qilib endi rasulullohga teskari fikr bildirib qo'ydilarku xato bo'lib chiqdi u fikr shu tinmay ro'za tutdim sadaqa qildim qullar ozod qildim o'sha kunda gapirgan gaplarimdan qo'rqqanimdan mana ko'ryapsizmi agar ana shunaqangi mustaqil qaror qabul qilishga reja tuzishga fikr bersangiz bunaqangi odamlar to'g'ri topadi odatda xato qilib qo'ygan taqdirda ham o'zini o'zi to'g'rilaydi ular tabiatda shunaqangi avtomatik jarayon bor o'zini o'zi to'g'rilaydi mukammal odam bular sunig uchunham umar roziyallohu ahu qarang aytyaptilr mana xato qilib qo'yganimdan keyin tinmay ro'za tutdim sadaqa qildim qullar ozod qildim o'shanda gapirib qo'ygan gapimdan qo'rqdib deyaptilar bunaqangi odamni nimasidan qo'rqasiz endi to'g'ri qilib qo'ysa qanday ham yaxshi xato qilib qo'ysa ham o'zini o'zi to'g'rilaydi mana qarang nimasidan qo'rqasiz uni mustaqilligidan endi hattoki shu ham endi yaxshilik bo'lsa kerak deb umid qildim oxiri deydilar umar roziyallohu anhudan sodir bo'lgan ishda u kishi uzrli bo'lganliklariga dalil mushtahid bo'lganliklariga ge dalil payg'ambarimiz llallohu alayhi vasallam shu aytgan biron gapiga umarda koyimaganlar ko'rdingmi ey umar nima bo'ldi a o'zingcha aqllilik qilding mana meniki to'g'ri chiqdimi demaganlar hech qachon endi hozir shunaqa bo'lib qolsa bormi odamlar aytyapmizku nusratni xohlaydi bizda bitta nozik sir bor qarang buni yaxshi qulog'izga quyib oling nusratni xohlaydi hamma hozirgi kunda maydondagi odamlar lekin aksar odam nima uchun xohlaydi nusratni shunday nusratni xohlaydiki u aytgan yo'lidan odamlar yursada keyin nusrat kelsada keyin hammaga chiqib ko'rdinglarmi men aytganim to'g'ri chiqdi desa keyin unga qarshi bo'lganlarga ko'rdingmi sen aytganing noto'g'ri chiqdi desa ana shu uchun ki, nusrat kelmayapti bugun kelyapti lekin ommaviy demoqchiman chunki odamlar nusratdan kutayotgan narsasi o'zini shaxsiy obro'si hammani de demaymiz albatta lekin ko'pchilikni qarasngiz shu narsani topasiz men aytgandimku deb chiqadi bir masalani gapirasiz a men buni deydi uch yil avval aytgandim deb chiqadi agar uch yil avval aytgan sen bo'lsang ham seni hozir o'sha yerda ixlosingga dalil shu bo'lardiki indamay o'tirishing bo'lardi tushunyapsizmi men buni uch yil avval aytgandim deganliging sen aytgansanda keyin odamlar seni gaping to'g'ri chiqar ekan ey deyishini kutgansan bu esa nafsdagi illat ya'ni nusratdan noto'g'ri narsaga foydalanish shaxsiy odam o'zini obro'siga men bir o'zgacha odamman men uzoqni ko'ra bilaman men degan obro' uchun nusratni kutish ana shu uchun rasululloh sllohl layhi vsallam hech mayda aytmaganlar yani, ko'rdingm umar meni aytganim to'g'ri chiqdi demaganlar yoki o'sha badrdan keyin aytdik umar roziyallohu anhuni fikri to'g'ri chiqqan paytda hech qachon umar roziyallohu anhu aytgandimku men sizlarga demaganlar ha tushunyapsizmi hijob oyati tushgan umar roziyalahu anhu fikriga to'g'ri bo'lib hech qachon aytgandimku men sizlarga nima demaganlar aroq a harom qilinganlik oyati tushgan aytgandimki men sizlarga meni fikrim to'g'ri chiqdi man demaganlar yoki mana edi makka hudoyi sulhidan keyin kelib nechi marta meni fikrim to'g'ri chiqdi meni gapimga kirishinglar kerak sizlar ha yetmaydimi sizlarga shuncha olloh tanbeh berganlar mana meni gapimga kirganlaringda shuncha tanbehni de olmasdinglar de. yana meni gapimga kirishinglar kir kerak demaganlar ko'ryapsizmi ha bir u kishini fikri to'g'ri chiqqan bo'lsa endi har doim to'g'ri chiqavebradi degani emas buni bilganlar va u kishi o'sha gaplari to'g'ri chiqishi uchun fikr bildirmaganlar ummat manfaati uchun fikr bildirganlar bu odamda bir illatlarni odam tozalash kerak ba'zida odamlar kutadi hozir u gapni to'g'ri chiqishligini ha qo'yib qo'yib ko'rasan meni aytganim to'gri chiqadi deyd ha to'g'ri chiqaram endi sen aytganing to'g'ri chiqqan bo'lishi uchun shuncha odam zarar ko'rish kerakmi aytgandimku batta bo'lsin deydi keyin o'tirib olib qarasangiz bu narsa munofiqlarda bo'lgan ana shuning uchun ham aytamiz qo'rqmay bu narsa qalbdagi nifoqdan bo'ladi ya'ni mana bir narsa bo'lib qolsa aytgandimku deb chiqish aytdikmu nechi marta necha marta munofiqlar kelib aytdikku sizlarga biz ha unday bo'lib chiqmanglar degandikku hamma jangda o'zi shunaqa ozroq zarar bo'lib qolsa birdan oshni ko'tarsangi tagidan tarakanga o'xshab munofiq chiqib keladi hamma vaqt bo'lgan narsa bu balki rasululloh salllohu alahi vassallam umarni mana qarang shunday chaqirdilarda fath surasini o'qib berganlar bo'ldi tugadi shu bilan o'tirib olib endi ana shu uchun gapga kirish kerak shu uchun aqllilik qilavermaslik kerak deb rasululloh ezavermaganlar umar roziyallohu anhu mana ey umar e, mening gapimga qoniqmasang mana olloh oyat tushirdi deganlar bas hamma narsa tugadi shu yerda mana endi kim hozir rasulullohdan aqlli uni gapiga kirmasangiz o'la o'lguncha -ul sizni yomonlab o'tadi ko'ryapsizmi nima uchun biz oldinga yurmayapmiz hozir mana hozir bitta odam sizga gap gapiradi uni gapiga kirmasangiz siz to'g'ri bo'ling noto'g'ri bo'ling undan qat'iy nazar o'lab o'lguncha -ul sizni yomonlab o'tadi meni gapimga bu deydi unaqa bo'lmaydi odam kim rasulullohdanda obro'lik va kim rasulullohdanda gapiga kirinishga haqli hech kim yo'q lekin shunday bo'lsada rasululloh ham umarga boshqa hech narsa demaganlar endi umar roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bu narsalarni so'raganliklari bu rasululloh bilan gaplashganliklari shak bo'lmagan balki o'zlariga maxfiy qolayotgan shu hikmatini ochishlikni so'raganlar va kofirlarni xorlashga tezlaganlar rasulullohni va o'shanga targ'ib qilganlar ki bu kishini o'zi xulqidan ma'lum bu narsa deyapti u kishida chunki quvvat bor mana dinni nusratiga shunaqangi ke g'ayrat bor u kishida ahli botilni botil qilishga shunaqangi tuyg'u bor u kishida ya'ni u kishini o'z vazifasini tushunish kerakda u kishini vazifasi o'zi shu ya'ni botilni parchalash foruq deyiladi u kishini de. endi agar siz u kishidan muloyim supurgulikni istasangiz u kishi hech qachon foruq bo'lolmasdi u kishi foruqki ana shunaqangi keskir qilich ekanligidan foruq tabiiyda endi qilich hech qachon sizga muloyim supurgilik qilmaydi qilich kesadi iloji yo'q to'g'rimi masalan pichoqni o'tkirlab qo'yasiz ha go'sht to'g'rlasangiz boshqa narsa to'g'rasangiz keskir bo'lishligi uchun ha endi bunday gohida shundoq teginsangiz pichoqni yuvayotganingizda qo'lingizni kesib yuboradi o'sha pichoq lekin endi bu ayb demaysizmi shuni chunki o'rnida kerakda u keskirlik a shu uchun endi ha endi kesadida pichoq bo'lgandan keyin deb qo'yaverasiz hech qachon bir ko'rganmisiz bir odamni yuvganda qo'lni kesib yubormasin deb pichoqni tig'ini olib kelib toshga urayotganligini nima qilyapsan desa ha juda o'tkir bo'lib ketibdi bu kesib ybormasin deganligini ko'rganmisiz yo'q u pichog'i nomi bilan u kesish kerak atrofdagilar bo'lsa undan ehtiyotini olish kerak siz hech qachon pichoqdan supurgulikni talab qilmang bo'lmaydi hech qachon u tabiatiga to'g'ri kelmaydi u narsa uni xulqiga to'g'ri kelmaydi shug uchun ham rasululloh tushunganlar umar roziyallhu anhuni bu xislatini ammo abbakr roziyallohu anhuni javoblari bo'lsa u kishni javoblariham xuddiki rasululloh alayhi vasalai javoblaridek chiqdi bu ham ochiq dalil edi u kishini fazli buyukligiga abu bakr roziyallohu anhuni ilmi kuchliligiga va ma'rifati ziyodaligiga va mustahkam ilmga ega ekanligiga uzoqni ko'ra bilishligiga dalil edi bu abubakr roziyallohu ya'ni va boshqadan o'sha şey, hislatlarda ziyoda u kishi ziyoda bir hislat sohibi ekanligiga bu narsalar dalil edi roziyallohu anhu endi qarang a o'rnida lekin abu bakrni shu hislatlari pand berdimi ha muloyimliklari o'rnida pand berdimi mana badrda pand berdi muloyimliklari ko'ryapsizmi hammani o'zini o'rni bor muloyim odamdan siz keskir qilishlikni har doim talab qila olmaysiz ha keskir qilishdan har doim muloyimlikni talab qila olmaysiz hammani o'zini o'rni bor